Assalomu alaykum aziz Vodilim YouTube kanalining obunachilari. Bugun sizlar bilan Bo'ston mahallasidamiz. Ushbu Bo'ston mahallasida Navruz bayrami bo'lib o'tyapti ekan. Shu shodiyona, shu tantana bilan sizlarni yaqindan tanishtirib o'tamiz. Hozir tadbir oldidan, bayram oldidan sahna ko'rinishlari qaytadan takrorlashyapti. Mana aziz tomoshabinlarimiz ko'rib turganingizdek hozir yaqindan ko'rsatib o'tamiz. Yosh talantlar desak mubolag'a bo'lmaydi. Mana hozir tadbirga taomlarni tayyorlash uchun o'choqlarimizga olovlarni yoqishyapti. Albatta Vodilga tashrif buyurgan insonlar Vodilimizning musaffo havosidan va zilo suvlaridan iste'mol qilishadi. Bu ko'rib turganingiz soyning havosi, bu yerdagi mayin shaboda insonni o'ziga jalb qiladi aziz do'stlar. Ayniqsa erta tongda bu yerni tabiati har qanday darni davolaydigan darajada musaffo havoga boy. Albatta o'pkangiz to'yinib nafas oladi aziz do'stlar. Xush manzara tabiat o'ziga jalb qiladi. Shunday tabiat yonginasida joylashgan maskanda ushbu tadbir bo'lib o'tmoqda. Ya'ni Navruz bayrami aziz obunachilarimiz, kuzatuvchilarimiz. Mana hozir har bir narsa odam bilan degandek mehmonlar tashrif yurishyapti va davralarni to'ldirishyapti. Mana hojionalarimiz ko'rib turibsizlar. Formula endi. Ha, ishga berilishib, eshitmayapti ham hatto. Ha, apa qalay bo'lyapti bayram shukr endi. Yaxshi. Chakana zo'r bo'lmayapti. Chiroyli bo'lyapti. Chakana ham ne? Chakana mi? Kiyimlarimiz ham bilmayapsiz. Chakana bo'lyapti. Mana bu yerda hozir dasturxonni bezatish ishlari olib borilyapti. Mana ikkitasini beramiz bo'lsa. Navruz shukuhi har bir so'rida bayramingiz bilan. Mana bu yerda dasturxon bezaklari. Mana ko'rib turganingizdek esdalik. Mana ajoyib tarzda dekorativnik ko'rinishlar sahna ko'rinishlari uchun albatta.
Ajana dua qilmadingiz. Xudo xohlasa sahnamiz tayyor. Ovoz kuchaytirgich apparaturalar startda. Va albatta yaxshi kunlaringizda. Har qanday marosimlarda ushbu siz tanigan inson Yursin akamiz xizmatingizlarda. Aziz do'stlar, mana telefon raqamlarini ko'rib turibsiz, albatta murojaat qilib zakaz qilishingiz mumkin. Hormay aka, tinchmisiz? Sertin Eslami. Ana aziz dostlar, şu rakamlarga telefon qilishingiz mümkün. Mana Dilshod akam yemini chiqish kerak. Mana Hidoyatullohga Dilshod akam.
Rahmat, sağ bo'li. Kampanyada guruch yedi ham bo'ladi mana shu. Xizmat qilgan odam baribir bilinib turadi, tajralib. Mana do'stimiz G'ayratjon akamiz mana. Mana hozir Nuroniyot xonimiz albatta duo bilan el ko'karar degandek duo bilan boshlanyapti. Ko'rib turganingizdek aziz do'stlar, barchani qo'li duoda. Turganingizdek tadbir ochildi, xudo xolisa boshlandi. Barchaga xush kayfiyat tilagan holda tomosha qilishni taklif qilamiz do'stlar. Salqin saharlarda bodom gulida, binafsha labida qirlarda bahor, qushlarning ovozi, yo'llarning nozi, baxmal vodiylarda, qirlarda bahor. Muzaffar hayot. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Bahor uyg'onish, yasharish fasli. Bu faslda yuraklar shodlikka, zavqu shavqqa oshufta bo'ladi. Bahor bayramlar, shodiyonalar faslida. Bugun butun dunyoda go'zal va betakror bo'lgan milliy bayramimiz Navruz keng va tantanali nishonlanayotgan bir paytda mahallamizda ham bu tadbirning debochasi sifatida har kuning Navruz bo'lsin, jonajon O'zbekistonim deb nomlangan tadbirimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Yana tenglashdi kecha va kunduz, ko'kda nur taratar yarqirab yulduz, lablarda tabassum aytib shirin so'z, assalom yangi kun, assalom Navruz.
yoshlar, otaxonu, onaxonlarimiz bilan milliy urf-odatlarimizga bir nazar solish maqsadida kuy, raqs, qo'shiq, milliy laparlar, milliy urf-odatlarimizni tarannum etuvchi dastur tayyorlab kelganmiz. Bundan tashqari, Bo'ston mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qilib kelayotgan Hasanboyning sunnat to'yi ham o'tkaziladi. Ushbu sunnat to'yimizni siz azizlar bilan birgalikda nishonlasak-da, o'g'lonimiz Hasanboyga kelajak hayotida ulkan zafarlar, el yurtkoriga yarovchi farzand bo'lib, kamol topishini tilasak. Hurmatli mehmonlar, bayram tadbirimizni boshlaymiz. Ko'rib mazmunli dam olinglar. Assalom yangi kun, assalom Navruz. Bu do'stlik qo'shig'i, tinchlik salomi. Assalom yangi kun, assalom Navruz. We'll be right back.
Kendinin inayeti bu anası. Yep, anacığım. Hay, hay yurtumuzda türlü köşelerde mihmanlar, aksırmanlar, mahalle reislerde, yaşlarda çatırıp koyuyoruz ha. Oy, hal baş niye getireyim? Navruz'a tayar geldikli koşlanaysınlar mı? İstem canım. Hem mahallemizde yetenekçisin bu. Köşlerde işletsen bu muydu mu? Bak, balalar be. Taş gerip girersin. Kazanca solarız. Sümelekine başlar yerinler diyemde. Karın, taş kazanını asınlar. Bıçak kavut yakınlar. Kalp göçtü basınlar. Destirhanı yazınlar. Halim niye başlayınlar? Sayır, sayır de uçasın. Sümelek bir taşı var, taşında duvası var. Şu duvarla okun ya, yedi melek ne mi var? Sümelek ya sümelek, kafamizi eksi. Namusa verdikler, gerçeklikli dengisi. Namus ile digene, bu kadınları koydu. Ama
urush ro'yxat bo'lmaydi. Yusuf kerak. Butun yurtga osh beramiz. Mahallada to'g'ri yaqin deymanda. Siya, ana. Bunda 40 ta sog'ara o'rniga sog'ligini o'ylab,
yaxshi yaxshi narsalarni o'ylab yurishsin kelinlarimiz. Bolalarimizdan qo'shaq qarsin, sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Boshqorong'i bo'lsa, qaynalarimiz hech ham tortinmasdan, yutmasdan olishi berish bo'lsin. Yurtga chidaydigan, yurtga olam, olimalar, yurtga hokimlar bo'lsin. Kelinlarimizni tug'ayotgan bolalari mahallamızda mashhur mashhur mana shu yigitlarimizga o'xshagan qizlarimizga o'xshagan bolalar bo'lsin. Alloh akbar. Bo'pti, yaxshi bo'ling, sog' bo'ling. Chiqib turing bizning xonadonga. Men aytganday, Navruzga bormoqchi biz qo'shni. Tez atlas ko'ylagingizni kiyib chiqing. Bunga borib kelamiz. Xonadonimizda egizak farzand ko'rishgan bitta qiz, bitta o'g'il. Hozirgi kunda ushbu xonadonimizning Hasanboyda sunnat to'yini o'tkazyapmiz. Xudo xolasa endi tug'ilgan bola farzand bo'lib voyaga yetsin. Albatta to'yga to'yonasi kelib bo'lmaydigandek deputatimiz Jamshid aka o'zlarini homiylar hisobida velosiped olib kelishdi. Sizlarni taqdirlash marosimi o'tkazamiz. Bu xonadonga imkon qadar homiylar tomonidan qarshasi va boshqa moddiy taraflarda yordam berib turilibdi. Albatta bundan keyin ham bu xonadonni qo'llab-quvvatlaymiz degan umiddamiz va albatta sizlarning yordamlaringizga muhtojmiz. Sizlarni qo'llab-quvvatlashlaringiz bilan xudo xolasa bundan keyin ham ushbu xonadonda va yana boshqa xonadonlarga imkon qadar yordam berib boriladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Chiroyli to'ylar har doim bo'la qolsin. Endi xonadonlarida to'ylar bo'lsin. Rahmat hammalaringa. Albatta hokimiyat tizimida ishlash juda og'ir. Chunki men ham 14 yil Farg'ona tumani hokimligiga tupog'ini yalaganman. Va albatta tavsiya bilan hozirgi kunda Bo'ston mahalla fuqarolarida faoliyat olib borayotgan bo'lsam, hokimiyatda 12 soat kechqurun 12 gacha, ertalab soat 8 dan 12 gacha ish vaqtini chegaralamagan. Albatta bizda Bo'ston mahalla fuqarolar yig'inida bir qizimiz Farg'ona tumani hokimligida faoliyat olib borishadi. Hozirgi kunda hokimiyat tizimidagi barcha xodimlarimiz ertagaligi Navruz bayramiga tayyorgarlik ko'rishayotganligi sababli bu yerga kelishmadi, lekin o'zlarini arzimagan bo'lsa-da podarkalarini, sovg'alarini berib borishdi. Sizlarni ishtiroklaringizda ushbu tashakkurnoma va ushbu gullarni ushbu xonimizga taqdim etamiz. Farg'ona viloyati Farg'ona tumani hokimligi tabriknomasi. Har kuning Navruz bo'lsin. Jonajon O'zbekistonim shiori ostida o'tkazilayotgan bayram munosabati bilan Qirg'izboy va Munisxon Nazirbullayevlarni chin dildan muborakbod etamiz. Mamlakatimiz, jamiyatimizning kelajagi bo'lgan yoshlarga ta'lim, tarbiya, bilim, ma'rifat ulashib, oilalar mustahkamlashdi. Kelin qizlarga ibrat bo'lib qilayotgan mashaqqatli mehnatlaringizga ulkan muvaffaqiyatlar tilaymiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Farg'ona tumani hokimligi. Yaqdan? Nari tomondan? Hurmatli aziz mehmonlar,
Kalanların var, Boston mahalle fukarları. Orada çıkarıyla bir bala uğurlayın etirip, raksge şişlerine okunak kalan. Var var, sizlerden sizden hatırlasınlar mı? Yeah.
Turinglar bolalar, ha? Jim turibsizlar. Mana aziz kuzatuvchilarimiz, mard yigitlarni ko'rib turibsizlar. Milliy kurashimizdan ozgina sahna ko'rinish qilyapti. Acemmez gelecekte bu yigitler Uzbekistan Respublikası'nı bütün cahongi tanıt ediyor. Çimpiyorlar bu işte. Acemmez. Tabolle, devam. Halal kuraşağımız. Kuchlar adashmasam endi uyg'onishdi mana o'zlari kelishdi. Musofir turlar bula qo'ylar endi. Halol. Halol ishlar. Qayt degan tilaga madad deganlarni mana olqishlar ostida. Hozirgi musobaqamizda Shukrullo g'olib bo'ldi. Tabriklaymiz. Kim yutadigan bo'lsa, podarkasi bor. Yigitlar ozgina hayajonlanishyapti, adashmasam. Muhammad Halkin pahalı tepiş marasımıdır. Golub oldu. Tabriklerimiz Tavuk. Şimdi ki nabatımız uzun uzun yaşlı gide oynayken milli oyunlarımız bize buladı. Eşek mindi marasımı. Eşek yemin yegenemiz de. Bunlar faal bulamız ha? Bunu albette yaşkırttığın sonra barçası oyuna vurdukken. Her bir mahallenin uz darasanası da albette. Az giren anglaşma uçur gibi böyle yaptı. Esirci de. Az yaptı, az taşır ardından. Bir, bir, iki, bir, iki, üç, geldi. Ayağı da yok oldu. Hadi hadi be. Arkadaş torç var olsun getir geldiğinizde. Hep Ali. Hani bu koçalarımız kanada küçülü yüketir köyler için. Ehe, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Boldurdurlar yürü.
Bo'ldi bo'ldi. 15 sanab 18 ro berdik. Hozir 25 sanaldi. Menimcha pastdagi komanda g'olib desa bo'laveradi adashmasiz. Oraliq kim chiqadi? Oraliq o'zlari gaplashlaringchi. Mana hozir endigi navbatimiz. Milliy o'yinlar bilan tanishib o'tyapsizlar. Ta'lim maktabining Go'zal Raqqosa qizlar tomonidan ijro etiladigan raqs bo'ladi. Arqon tortish. O'yinlari bo'lib o'tar ekan, azizlar. Oralo mahallasidan Bo'ston 2-chi nafar ketadi. Mana siz mo'jizadan shijoat bag'ishlayapti mana. Hayır. Rahmat mahluku. Kızlar abla sizle kızlaşalımız. Bana hazır. Eyvallah. Hayır geldik. Başlayışı var mı? Ko'rib turganlarga murosa bo'lyapti. Murosaga kelishyapti, xudo xohlasa. 5 daga 5 ta. Ah,
Hani Bostonda ayollarim hani qaysi mahallani ayollari kimiki? Hani Oranlarniki, bir kecha Bostonniki. Bola bolinglar. Bostonlik. Bostan 2. mahallamız üstüde ağlamı topuldu. Endigi navbat 18 soli o'rta ta'lim maktabining bolalar tomonidan arqa tortishma rasmiga. Mana endi 18-umum o'rta ta'lim maktabining o'quvchilari tomonidan arqa tortish o'yini. Bolalarimiz soni bir mos bo'lsin. Yetishtagi yetib o'ynayapti. Qani 1 2 3 Do'stlaringizlar, endi ushbu musobaqamizni g'oliblarini taqdirlab olamiz. Undan pas etilgan esdalik sovg'alarimizni musobaqamiz g'oliblariga taqdim etamiz. Farg'ona tumani mahalla jamoat fondi rahbari Nazira opam. Olqishlab turamiz. Muborak bo'lsin esdalik sovg'alari. Yaxshi kunlarga ishlatasizlardigan umiddamiz va albatta bunday tadbirlarimiz doim davom etsa, faol barchani faol bo'lishini so'rab qolardik. Mana ochdi suv quyilib, xudo xohlasa damlashga tayyor bo'lyapti. Ko'rib turganingizda quyosh o'z nuri bilan kayfiyatga kayfiyat ulashyapti sen adashmaymiz. Thank you.
yaptı. Yaşından kilolu kadın ışırın can Or gitarı sanmamışsan sanan can Masajından kilolu Mana mahallamiz faxriy insonlari hozir. Shaxmat ta shashkamasa? Shaxmat. Shaxmat o'ynashmoqda. O'yin boshlandi xudo xohlasa. Ey bolalar, olmani yig'ishtirib tur. Chomay, chapi chop tursang mayli, olmani yig'ishtirib tur. Mana o'yin boshlandi. Olqishlab turinglar bo'ldi. Olmani yig'ishtirib turinglar. Olma yeme tor. Şahmat donalarımız zenginli kılıp. Grastir. Grastir misini miydi Ali? Grast mestir mi değil mi? Grast mestir. Ben bilmiyorum. Konuştu. Anca o. Twitter lo beke. Bitta YouTube yeringlar kim YouTube'da shuni taqdirlaydi. Shashka qilib qo'ydi. Endi o'yin boshlandi, endi tamom endi. Men boshlayman. Hakkımızga duo o'qinglar. Yaxshi kayfiyat hamrohida bo'lsinglar. Ketdik. Senga bo'lgan xumorim aldim. Hurmatli
Bostonimizda chiroyli, latofatli, matonatli go'zal ayollari. Ammalarini o'tib ketgan 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami va endi kirib kelayotgan mana butun respublikamiz bo'ylab aylanib yurgan umumxalq bayrami Navro'z ayyomi bilan sizlarni chin qalbimdan butun hokimiyat nomidan, viloyatimiz hokimiyati nomidan hammalaringni chin qalbimdan tabriklayman. Sizlarga uzoq umr, sog'lik, salomatlik. Xonadonlaringda doim baraka arimasin. Hammalaringni shu bayram bilan tabriklab, davraga chorlab qolaman. Bayramni yaxshi o'tkazinglar. Aziz do'stlar, hozir palovxon to'rani ham dasturxonga tortib ketishdi. Oz soniyalarda xudo xohlasa duolar bilan tadbirimizni yakunlaymiz. Bizdan uzoqlashmanglar. Vodil YouTube kanali doimo sizlar bilan. Mana ushbu qozonning boshida bo'layotgan jarayonni ko'rib, Sadoqat opam qandaydir qiziqish bilan rasmga olishni boshlab yuboribdi. Albatta, bu yerda yoshlik davrida hamma narsa qiziq tuyulgandek, bu yoshlarga hozir qandaydir jasht deydimi? Shunaqa bag'ishlayapti chog'im, bu osh tashish.
Talaşçı yaptı. Hazır mama boraman, mama boraman. Daha olası gelecekti. Albette uzları görüşüp. Kovanı görüşerdi. Albette siz görüp durduğun tasvirler. Vadılım YouTube kanalı. Arşiv için. Aziz dostlar. Bu yerde aş yetmek kaldı şu yigitke. Ana vano hayat şu yigitki zat prodik. Aş daldı bana yetti. Maladies. Endi barcha tanovul qilayotgan paytda albatta yo'llariga borib syomka qilish odobdan emas. Shuning uchun hozircha shu yerda uzoq-uzoqdan tasvirlarni olib sizlarga ulashishga harakat qilamiz. Ko'rib turganingizdek sahna bo'mbo'sh, barcha taomlanishga o'tib ketgan. Mana hozir albatta birinchi o'rinda qorin g'ami deydimi? To'qlik. To'q qoringa har qanday narsa ko'ngilga ham sug'uradi. Hurmatli bo'stonliklar, bugungi Navro'z ulug' xalq bayramimizni ko'taring kayfiyat o'tkazganda, o'tkazishda yaqindan yordam berganlaring uchun barchalaringga Bo'ston mahalla fuqarolar yig'ini xodimlari Farg'ona tumani hokimligi nomidan o'z tashakkurimizni bildiramiz. Albatta bu tadbirni tashkil etishda bizga yaqindan yordam ko'rsatgan Bo'ston mahallasidagi 7 ta ko'chamiz bor. 7 ta ko'chasini mahallalar soqollari, dasturxonchilarimiz, xotin-qizlar faollarimiz bor. Albatta bular 3 kundan beri bizga yonimizda turishib, ushbu tadbirni tashkil etishda yaqindan yordam ko'rsatishdi. Ularga alohida o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Va bundan tashqari Bo'ston choyxonasi rahbariyatiga, oila a'zolariga ushbu joyni bizga tayyorlab berganligidan uchun bizga katta minnatdorchilik bildiramiz. Doimo tadbirlarimizda yordamga biz yonimizda turganlar. Va bundan tashqari ushbu marosimni o'tkazishda O'zbekiston mahalla xayriya jamoat fondi Farg'ona tumani bo'limi rahbari nazaridan doim bizni Bo'ston mahallasini hamkorlikda yonimizda turganlar. Otaga alohida minnatdorchiligimiz va bundan tashqari ushbu o'zlarining guvohligiga bo'lsalaring to'g'alarimizni tabriklash uchun qilingan ehsonlar bor. Qur ko'chasida oilalar ko'chasidagi hozir oilalar nomini aytmayman. Allohim o'sha akalarga o'sha xonadon sohiblarini qilgan ehsonlarni Alloh dargohida qabul qilsin. Ushbu Navro'z ulug' xalq bayramimizni bugungi kechasini yopib deb e'lon qilamiz va xojonaga bersakda duo qilamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ilohim, mana yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin, odil podsholarimiz ham sog' bo'lsin. Mana shu ishlarni tashkillayotgan hokimiyatimizga, shu hokim yordamchisi o'g'limga, Sadoqatxonga, raisimizga, bolalarimizga, Jo'rabekka, hammalariga sizlar nomlaringizdan katta rahmat. Mahallamiz oqsoqollariga, xotin-qizlar raislariga, dasturxonchilariga doim shunaqa intifoq bo'lib, uyushib, mahallamizni tumanda, viloyatda oldiga chiqarib yurishlikni hammamizga nasib qilsin. Ilohim, nima niyati maqsudimiz bo'lsa, ro'za Ramazonlarda chiroyli tutib, hayitlarga yetib, yana shu vaqtlarga o'ynab kelib, bola chaqalarimiz bilan sog'-salomat yetaylik. Alloh, nima niyatlaring bo'lsa, farzandlaring bilan birgalikda g'amlarini ko'rmay, huzurlarida yurib yetinglar ilohim. Ilohim amin, va robbil olamin va xayrun nosirin va rahmat deyo arhamar rohimin. Allohim doim bizni qo'llasin ilohim. Amin. Teganlaring uchun katta rahmat, hurmat qilib. Iltimos, shunaqa tashkiliy ishlar bo'lganda qarab turish yo'q. Uyushib,
şu mahalle reislerimizi Sadoqatxon, Shavkatjon, Jo'rabek, Qodirjonni yoniga kirib, doim aktiv ishlarni qilaylik ilohim. Shuna yaxshi kunlarda yurishda Alloh bizga nasib ro'za aylasin. Ilohim, e'tiborlaring uchun rahmat, sog' bo'linglar, xush kelibsizlar. Amin, ilohim, amin, Allohu akbar. Sog' bo'linglar. Rahmat barchalaringizga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Har kuni xonadonlaringda yaxshi kayfiyat, yaxshi kunlar bo'lsin. Sog' bo'linglar. Va albatta, bugun alohida minnatdorchilik bildiraman.